Bugün biz oyun oynayın deb жатырмыз. Qanday ol? Bol birinchi. Qanday kim жақсы atadi, so'ga kuchli siyliq beradi bolamiz. Davay, men sizlarga o'yinda ko'maklashayman. Sizlar o'ynaysizlar. Ketdikmi? Ket. Manga ko'maklashasizlarmi qizlar? Tak, Şınaray, stop turamiz mana. Hop, tak, qalay jasaymiz? Hop. Uxtab Tak, bunlarni qaysisini deysiz? O'sloy, ya? Yo'q, nazarimda. Qaysi o'sloymi? O'sloy qo'yamiz. Tak, o'sloy qistiramiz. Nima bo'ldi? Ikkinchisi? Ikkinchisida. Qarab ketasizmi? Qarab keldi. Tak, o'sloy qistiramiz. Uxtab Ayudum ben. Tak, endi ikkovimiz tak o'yin o'ynaymiz. Endi tak bizga atатын zat kerak bo'ladi. Tak, Jansulu bunda turadi. Mana siziqda turib olsiz, Jansulu. Şınaray mana siziqda turadi. Tak, qizilga qizil. Sari. Sari tus beramiz. Qani, 1, 2, 3. Oy, deyman. Mana, voy, turamiz, ket, turaveramiz. Mana, Şınaray ket, turaveramiz. Mana tag'ida sol yerda turib atamiz. Voy, ikkovida timay qoldi, tag'ida. 1. Voy, ikkovida tegib olmadi. Birinchi o'tdi. Endi ikkinchi papitka tag'ida o'yin o'ynaymiz. Qani, ikkinchini tag'ib ko'ramiz. Hop. Qadar. 2, 3. Jansulu tegdi. Şınaray tegdi. Tag'i ikkinchi. 1, 2, 3. Tegiz olmadi. Tag'ida 1, 2, 3. Şınaray tegizdi. Şınaray. Şınaray deb kelganda 3, 6, 9 bo'ldi. 9'ga 5 bo'ladi. Mana bu yerda turibdi. 9'ga 5. Endi qaytadan jinaymiz tag'ida. 9'ga 5 Şınaray. Birinchi o'rin bo'lib kelayotir hozir. Tak, ketdik. Endi tag'ida 3-chi ne bo'ladi? Siz saylaysiz. Men sar bo'laman o'sha. Turadi. Qaysi sanaydi? 1. To'xtaydi, Şınaray turadi. Jansulu atsın. 1, 2, 3. Oy, tegiz olmadi. Şınaray endi 1, 2. Oy, tegiz olmadi. Tag'ida 1, 2, 3. Oy! Молодец. Tak, üçüncüsü songusu. Tegizdi. Endi Turadi. Endi o da tak. Aldın da mana 6, 7, 2'ga 2'ni qo'shsak 8, 9 bo'ladi, ya. 9, 9'ga 6'ni qo'shamiz. 9'ga 6'ni qo'shsak 15 bo'ladi. 15 ga 3'ni qo'shamiz. 8. Şınaray 18 upay jinadı. Sen 8 ya? 8. Mana осы oyunda жеңісті Şınaray ötті. Endi Şınarayga қазір сыйлық береміз. Şınarayga сыйлық береміз. Tak. Yeni sıyılığım kayda еді. Ne Şınarayga Kazarsın. Osay beremiz. Endi Jansulu ikinci o'rinni olgani uchun Jansuluga ikinci o'rin. Endi ne deymiz do'stlarga? Sizlar men